Ayni kunlarda mamlakatimizda qishloq xo'jaligining muhim va yuqori daromadli tarmoqlaridan biri pillachilikda faol mavsum boshlandi. Jizzaxlik pillakorlar bu yil 5000 tonna pilla hosilini yetishtirishni maqsad qilishgan. Bu nafaqat ichki sanoat uchun muhim xomashyo, balki eksport imkoniyatlarini kengaytirishga xizmat qiladi. Pillachilik sohasi rivojida davlat tomonidan yaratilayotgan shart-sharoitlar, imtiyozli kreditlar, zamonaviy texnika va uskunalar bilan ta'minlash, shuningdek mehnatga munosib haq to'lanishi muhim omil bo'lmoqda. Ayniqsa bu sohada xotin-qizlarning faol ishtiroki e'tiborga molik. Hozirgi kunda Jizzax viloyatida 27 mingga yaqin xotin-qiz pilla yetishtirish bilan band bo'lib, oila daromadiga munosib hissa qo'shmoqda. Misol uchun, Do'stlik tumanida 2701 nafar xotin-qizga 1667 quti pilla tarqatilgan bo'lsa, Paxtakor tumanida 26007 nafariga 1609 quti pilla yetib bordi. Bu raqamlar pillachilikni keng qamrovli va samarali yo'lga qo'yilganligini ko'rsatadi. Pillachilik bu nafaqat ipak qurtini boqish emas, balki butun ipakchilik sanoati uchun xomashyo yetishtirishni ta'minlovchi murakkab va serdaromad jarayondir. Hozirda O'zbekiston dunyoda pilla yetishtirish bo'yicha 3-o'rinni egallayotgani sohaga qaratilayotgan e'tibor va amalga oshirilayotgan islohotlar samarasidir. Joriy mavsumda sohani yanada rivojlantirish maqsadida Oila va xotin-qizlar qo'mitasi, viloyat hokimligi, agroklasterlar, kasanachilik va lider pillakorlar ishtirokida amaliy seminarlar tashkil etildi. Ularda tutzorlarni parvarishlash, xonadonda pilladan tayyor mahsulot ishlab chiqarish, kasanachilik asosida sanoatbop mahsulotlar tayyorlash kabi muhim yo'nalishlar bo'yicha to'liq ma'lumotlar berildi. Shuningdek, Xitoy tajribasi asosida sanoat usulida pilla yetishtirish, xorijiy mutaxassislar ishtirokida onlayn ma'ruzalar va yangi ish uslublari haqida amaliy tavsiyalar ham taqdim etildi. Xulosa o'rinda shuni alohida ta'kidlash joizki, pillachilik aholi, xususan xotin-qizlar bandligini ta'minlash, oilaviy daromadni oshirish va mahalliy sanoatni qo'llab-quvvatlashda muhim omil. Jamoaviy yondashuv, ya'ni bir oila, bir mahalla, bir jamoa tamoyili asosida ish yuritilsa, yuksak natijalarga erishish muqarrar. Jizzax pillakorlari bu borada barchaga namuna bo'la oladi.